Aziz Mamajonovni ustidan chora ko'ring degan edik. Javob xati berdi. Javob xatini ijrochisi topinglar kim? Aziz Mamajonovni o'zi katta. Aziz Mamajonov o'zi. Ha, ya'ni bo'rini ustidan shikoyat Shikoyat qilyapsiz. qilyapmiz. Yana bo'riga qaytib holatda o'rgangan. Bo'rini o'zi javob xati beryapti. Hurmatli G'ulom G'ulomov va o'sha bojxonada ishlaydigan yoki ushbu texnikani tushunadigan birorta inson bo'ladigan bo'lsa, mana bu ramani qayta tiklash imkoniyati bormi yoki yo'qmi? Agar bir narsaga davlat raqam olish imkoniyati bo'lsa, siz uni so'ragan 4 milliardni bemalol beraveradi. 4 milliard 200 million to'laymiz deymiz, to'laymiz, rasmiylashtirib beraylik. Bizlar deydi, rasmiylashtirib beramiz deydi, endi rejimga turadi deydi, buni deydi, uyingizga deydi, eksponat qilsangiz ham mayli deydi. Hurmatli Aziz Mamajonov, agar buni haqiqatan transportda topayotgan bo'lsangiz, tadbirkorga amaliy yordam beringlar, davlat raqam belgisi taqibga. Istagan pulni berishga tayyor. Shunchalik bular lavozimga berilib ketganmi, shunchalik Akmalxo'ja aka, Mavlonov aka, bularni ustidan chora ko'rmasangiz bo'lmaydi. Ammo O'zbekistonda qonunlar hamma joyda bir xil ishlamaydi. Антикоррупция. Do'stlar, azizlar, vatandoshlar, assalomu alaykum. Xabaringiz bor, bundan bir necha oylar avval biz bir tadbirkorni chet davlatlaridan umuman sifatga yaramaydigan avtomashinalarni O'zbekistonga olib kelib, uni ehtiyot qismlarini boshqa bir tadbirkorlarga, umuman haydovchilarga sotib, tirikchilik qiladigan bir tadbirkor akamizni olib chiqqan edik. Biz ushbu holatni oxirigacha yoritish maqsadida Buxoro shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudiga keldik va sudda xolis ishtirok etdik. Ming afsuslar bo'lsinki, sud jarayonida shaxsan o'zimizga nisbatan bo'lgan noto'g'ri ajrimdan norozimiz va buni e'tirof etishga majburmiz. Sud jarayonlari boshlangandan so'ng bir qator advokatlar tomonidan qayta-qayta ommaviy axborot vositalari video lavhalarga olib, mana shu holatni ijtimoiy tarmoqlarda xolislikni ta'minlash maqsadida yoritishlariga ruxsat berishingizni so'rayman deya iltimosnomalar kiritishdi va taraflar umuman olganda barcha advokatlar hamma rozi bo'ldi, lekin prokuror rozi bo'lmadi, e'tiroz bildirdi. Ming afsuski, prokurorning e'tirozi sud majlisida aynan shu iltimosnomani rad etishga asos bo'ldi. Do'stlar, qarang, prokuror qanchalik kuchli. 3 talab advokat, 2 talab jinoiy javobgarlikka tortilayotgan javobgarlar, ya'ni o'sha sud majlisida turgan, javobgar sifatida turgan shaxslardan ham faqat prokurorning yo'q degan so'zi ustun keldi. Sud esa aynan ommaviy axborot vositalariga ushbu sud jarayonlarini video tasvirga olishga yo'q deya javob berdi. Demak, do'stlar, biz ichkarida aynan ushbu sud protsess holatlarini sizni e'tiboringizga havola etish baxtidan mahrum bo'ldik va bu jarayonlarni video lavhalarga ola olmadik. Lekin biz inson sifatida sudda qatnashib, ko'rganlarimizni, bilganlarimizni bemalol sizga bayon etishimiz mumkin. Chunki sudda bo'lgan holat bizni ko'zlarimiz oldida bo'ldi. Demak, keling aka, assalomu alaykum yana bir Assalomu bor. alaykum yana bir bor kuzatuvchilarga. Hozirgi suddan ko'nglingiz to'lyaptimi, yo'qmi? Yo'q, hozirgi suddan ko'nglim to'lmayapti. Hozirgi примерно 5-protsess, 5-protsess ketyapti, tugadi. Shuncha protsess davomida birortasidan qoniqish hosil qilmadim, neytrallik ko'rmadim. Ya'ni hozir sudda neytrallikni men ko'ra olmayapman degan bir fikrga kelyapsiz. Sabab nima bunda? Sabab nima asos bo'lyapti sizga shunaqa? Asos bojxona xodimlarini savolga tutgan payt bojxona xodimlari aniq javob bermasdan eslolmayman, bo'lishi mumkin, bir yilcha bo'ldi bu voqeaga deb vaziyatdan, savollardan qochyapti. Ya'ni shu holat bo'yicha biz ham guvoh bo'ldik. O'sha sud jarayonlarida bojxona xodimlari tomonidan rasmiylashtirilgan hujjatlarni barchasi juda ham yomon ahvoldaligini advokatlar ochib tashladi va bergan advokatlar tomonidan berilgan savollarga esa bojxona xodimlari yurist bo'lsa-da yoki da huquqshunos bo'lsa-da umuman javob bera olmayotgan holatlarni ko'rdik. Ya'ni sudda qatnashayotgan bir nechta tamojniyni bojxona xodimlari aynan bularni foydasiga bo'ladigan o'zlarini qilgan kamchiliklari bo'yicha berilgan savollarga Bilmadim, eslolmayapman, bir yil bo'ldi, unutib qo'ydim deydiyu, lekin boshqa savollarga aniq, tiniq, o'sha deylik o'zlarini manfaatiga xizmat qiladigan savollarga, prokurorni ayniqsa savollariga to'liq javob berishdi. Hammamiz bilamizki, har bir jinoyat ishini prokuratura tasdiqlaydi va sudlarda, ayniqsa jinoyat ishlari sudlarida prokuror ushbu дело ni, ushbu ishni himoya qiladi va prokurorni savollariga bilmadim, eslolmadim deya javob bermagan bu bojxona xodimlari bizni aka murojaatchimizni advokatlari tomonidan berilgan savollarga esa bilmadim deya iddao qilishmoqda. Mayli, do'stlar, sud jarayonlari bugungi kunda ketmoqda. Hozir biz sudyani noxolislikda ayblamoqchi emasmiz. Aynan ushbu holat bo'yicha advokatlarni keltirgan vajlari va o'sha bizga murojaat qilgan tadbirkorni asosli e'tirozlarini barchasini biz keyingi videolarimizda ham ilova qilishimiz mumkin. Hozircha esa sud jarayonlarini kutamiz. Sud qanday hukmga keladi? Oqlaydimi yo jazoga tortadimi? Vaqt ko'rsatadi, do'stlar. Yana bir jihatiga e'tirof etib ketmoqchi edim. Mana hozir Sardor ham ke Sardor bir narsaga e'tibor qaratgim keldi ukam. Kecha yaqinda Oliy sud raisi bir iddao bilan chiqdilar, haqli iddao. Ya'ni prokurorlar sudga tayyorgarliksiz keladi. Buni oqibatida sudyalar qoralash jihatidan savollar berishga majbur bo'lmoqda va advokatlarni narigi tomonni haqli e'tiroziga sabab bo'lyapti bu holat degan bir qattiq chiqish qildilar. Men qoyil qoldim to'g'risi. Haqiqatdan ham jarayonlarda shunaqa. Aynan shu prokurorda, shu sudda qatnashayotgan prokurorni stolini ustini qarasang hech nima yo'q. Ikki varoq bo'sh qog'oz. Bo'sh qog'oz bo'ldi. Lekin bu yoqda o'tirgan advokatlarni stoliga qarasang, bir dunyo hujjat, bir dunyo savollar, bir dunyo tayyorgarlik. Mana shu holat bo'yicha o'zingni fikring qanaqa bo'ldi? Albatta, Jahongir aka, hozir bunaqa qiziqarli sudlar kamdan kam uchraydi, ochiq gap. Ikkinchi protsessda ishtirok etayotgan bo'lsak, endi prokuror albatta o'zi qo'zg'atgan jinoyat ishi uchun, demak, o'zi himoya qilish kerakda davlat manfaatlarini, to'g'rimi? Qonunni himoya qilish kerak, boshqani himoya qilish kerak. Endi savol javoblar, diskussiya prokuror tomonidan, demak, kamroq bo'lyapti. Mana bu hozir kelayotgan guvohlar, ya'ni bojxona qo'mitasi xodimlari esa albatta o'zi tuzgan bir bayonnomalarga, protokollarga, o'sha deklaratsiya qog'ozlariga, o'zi umuman o'sha qo'zg'atgan jinoyat ishi doirasidagi bir hujjatlarga birontasiga bir asosli dalil keltirib bera olmayapti. Ya'ni bularni Melis akani manfaatlarini himoya qilayotgan advokatlar har bitta holat bo'yicha detalma detal bojxona kodeksi bo'yicha, jinoyat protsessual kodeksi bo'yicha, demak, savollarga hech qanaqa javob bera olmayapti. Demak, hozir manda bitta narsa fikr uyg'onyapti, Jahongir aka. Hozir eslolmayapman degan gaplarga eng ko'p ishlatilayotgan savol, javob eslolmayapman, bilmayman. Bilmadim. Demak, bu ikkita odamni taqdirini bilmayman degan gap bilan hal qilib yuborishmi bu yerda endi? Endi sudlarimiz bunga bir tegishli baho beradi degan umiddamiz, aka. Biz ham hozir sudga oldindan baho bera olmaymiz, aka. Bunga hali sudga ta'sir deb baholashlari mumkin. Baholashlari mumkin. Endi kutamiz bu yog'ini. Sudni yakuniy qismidan kelib chiqib fikrlarimizni aytamiz. Qaytgancha yana bir narsani aytib ketmoqchiman. Ushbu sudda biz haqiqiy advokatlarni ko'rdik. Haqiqiy advokatlarni. Mana Qorboboni haqiqiysini ko'rganmisiz degan savolga hamma yo'q deb javob beradi. Lekin advokatni haqiqiysini ko'rganmisiz desa, men ha deyman. Chunki haqiqiy advokatlar avvalambor o'zimni ustozim borlar Shoh Akbar aka, undan tashqari mana Xurshida Bonu opamiz va yanada shunaqangi advokatlarni ko'payishini xohlaymiz. Hozir sudda bir 3 ta advokatni ko'rdimki, haqiqatdan prokurorga nisbatan o'zini haqli e'tirozini ayta olyapti, o'zini himoya ostidagi o'sha fuqaroni manfaatlarini kerakli darajada borduq bilan himoya qilyapti. Biz qoyil qoldik va o'ylaymizki, aynan O'zbekiston Respublikasida mana shunaqangi jur'atli, yuragi bor, shijoati bor advokatlar ko'paysin. Agar shunday advokatlar ko'paysa, barcha organlar ham, sudlar ham tegishli qarorlarni qonuniy ko'rib chiqishga majbur bo'lishadi. Agar qonuniy ko'rib chiqmasa, mana bunday kuchli advokatlar qonuniy ko'rishga majbur qiladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar. Yaxshilikda ko'rishaylik. Nima qo'shimcha fikringiz bor? Qo'shimcha fikrim endi kelib qoldi. Surishtiruv bo'lyapti. Surishtiruv jarayonida inspektor, rasmiylashtiruv bo'limi inspektor Laboratoriya xodimi, kontrabanda xodimi, bojxona xodimi, ko'rikchi. Hammasini savollari, javoblari bir xil. Deyarli farq qilmaydi. Laboratoriya xodimiga ham o'sha javob to'g'ri kelyapti. Kontrabanda xodimiga ham, inspektor xodimiga ham. Как bularga o'sha yoqda o'rgatib yuborilgan, borasan, sudda mana shu javob berasan deyilgan. Boshqa savol javob berilmaydi. Shunga e'tibor qaratishni so'rayman. Shu voqealar bo'ldi. Bir xil javob deyarli. To'rtta xodimga ham bunday bo'lishi mumkin emas-ku. Endi holatlar bor, kerak bo'lsa 9 talab xodimlar ham telefonimni yo'qotib qo'ydim, sotib yubordim, o'g'irlatib qo'ydim, buzilib qoldi degan iddaolarni ham qilishgan. Mayli, bunga ko'nikishga majbur emasmiz. Buxoro bojxona lekin biz xodimlari. kurashishimiz kerak bu holatlar uchun. Sardor, qo'shimcha fikring. Qo'shimcha fikrim, mana, albatta, Jahongir aka, qonun ustuvor davlatda yashaymiz. Qonunlar amal qilmagan joy parokandalikka yuz tutadi. Ochiq gap, mana bunaqa uchta hozir bojxona xodimini savol javoblarni diskussiyasini ko'rdim, aka. Man xudo asrasin deyman bunaqalar bilan uchrashishdan yo bunaqalarga qanaqadir ishim tushishdan, aka. Har bitta narsani bir qonuniy asoslantirib berish kerak. Bu yerda qonuniy reket ketyapti degan bir fikr shakllanyaptida manda. Ya'ni o'sha tadbirkorni mulkini bu transport vositasida tortib olish maqsad. Ha desa, bu davlatni manfaatlari uchunchi, davlatni manfaatlari. Tadbirkor falon ming dollar sarflab o'sha narsani olib kelyapti, aka. O'sha narsani ertaga man ehtiyot qism sifatida sotaman deyapti. Bu narsani videoda ham bir vizual o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rishimiz mumkinda, aka. Bironta haydovchiga mana yoki yuk tashuvchi, avtomobil haydaydigan haydovchiga singan rama bilan bironta moshina olasan desa, aka, buni bir yarim pulni yarim puliga ham olmaydi. Yuk ham ko'tara U olmaydi. ko'tarmaydi, sinib ketadi, aka. Singan velosiped qanaqa yuradi? O'tirsa ikkiga bo'linib qoladi. Ikkiga bo'linib qoladi. Xuddi shunaqa narsada, aka. Bular o'sha xarajat, mana misol, logistik tashish jarayonida поддон xarajatlari bor, aka. Ayoqda moshinani chochish xarajatlari bor. O'sha xarajatdan qochadida, ramani shundoq kesib turib, moshinaga ketma ket yuklab turib olib keladi. Noto'g'ri gapiryapman? To'g'ri. To'g'ri gapiryapmanmi, aka? Germaniyadan olib kelishga yo'l xarajatlari qimmatli qiladi, ishchi xarajatlari qimmat. Qimmat bo'ladi. Shuning uchun эконом qilish maqsadida ikkita mashina emas, bitta mashinaga аккуратно yuklash maqsadida. Ha, shundoq kesadi, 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 поддон ni anaqasini yutish maqsadida bu yoqqa olib kelishadi. A bular buni tugallanmagan mashinada beryapti. Mana oddiy misol, GM mashinalari, mana Trackerlar yoki mana 12lar, to'rtta baloni yo'q, kirib kelyapti ehtiyot qism sifatida O'zbekistonga. Lekin bular olib kelgan, u tugallanmagan avtomobil Aslida o'zi bo'lyapti. uni ham ikkiga bo'lib olib kelish kerakmidi? U ehtiyot qism sifatida chochilib olib kelish kerak edi u narsani. Lekin o'sha to'rtta balonni O'zbekiston taqqanligi uchun Made in Uzbekistan bo'lib, demak, O'zbekistonni nomidan chiqyapti. Shu o'rinda yana bir mulohazalar bor edi. Bular bojxona xodimlariga man tushuncham bo'yicha, mani fikrim, shaxsiy hamma fikrga ega. Soxta obro' orttirish, soxta lavozim orttirish maqsadida qilyaptimi? Soxta ko'pirtirish, bojxona byudjetiga 4 milliard, 5 milliard pul kirim qilamiz degan maqsadda qilishyaptimi? Manga nisbatan qanaqadir g'arazlik niyati bor, man bila olmadim, man tushuna olmay qoldimda man bunaqa holatlardan. Aka, bu narsani asosli qilsa hech kimni qarshiligi yo'q. Asosan qilsinlar, asosan Asosli berolmayaptilar. qilsin, o'sha narsa Qilib bersinlar, asosli qilsin. e'tirozimiz yo'q. O'sha 4 milliardni to'laymiz, rasmiylashtirib bering degan taqdirda ham bojxona jarayoni yo'l qo'ymaydi, qonunchiligimiz yo'l qo'ymaydi, chunki u avto ehtiyot qismi asoslab berildi. Bilmadik Yana endi. Tushunarli. Bu holatda biz gapirsak, soatlab gapirishimiz mumkin. Yana bir jihatiga e'tibor qaratishni so'rardim. Bojxona xodimlarini ichida ilmi bor, bugungi siyosatni tushungan, qonun va qarorlarni yaxshi biladigan xodimlar ham bor. Biz bojxona yo'nalishini butkul botqoqqa botirmoqchi emasmiz, lekin biz ko'zimiz bilan ko'rib, qulog'imiz bilan eshitib turgan mana bu bojxona xodimlari sudda guvohlikka kelib, advokatlar tomonidan berilgan savollarga bilmadim deya umuman o'zlarini vazifalarini, majburiyatlarini va deylik, o'sha функциональный vazifalarini ham bilmagan bu xodimlar, umuman biz shaxsan man noloyiq deb hisoblayman. Sababi har bir hujjat qonun doirasida va o'sha tegishli belgilangan Vazirlar Mahkamasini qarorlari, boshqa boshqa holatlar bilan izchan birgalashib qilinishi kerak. Ya'ni umuman hujjatlarni rasmiylashtirish jarayonlari ham oyog'i osmondan bo'lib yotgan holat va shu holatda ikkita odam bugun hayoti hal bo'lishi mumkin. O'ylaymizki, sudda bu holat uchun odilona qarash qilinib. Oqlov e'lon qilinadi degan fikrimiz bor. Sud yakuniga kelib biz yana bu holat bo'yicha sizga to'liq ma'lumotni beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar. O'zingizni ehtiyot qiling, yaxshilikda ko'rishaylik. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, biz Buxoro viloyati G'ijduvon tumanidagi, demak, bojxona omboridamiz. Ya'ni shu hozir mavzusini ko'tarayotgan tadbirkorimizni jinoiy javobgarlikka tortilishiga asl sabab mana bu yonimizda turgan yuk avtomobillari desak bo'ladimi yoki yo'qmi? Manimcha, yuk avtomobillari deyolmaymiz, sababi bular ehtiyot qism sifatida tadbirkor tomonidan olib kelingan, ammo o'sha bojxona xodimlari tomonidan bu avtomobilni tiklasa bo'ladi deyilyaptida. Yana bir mutaxassis sifatida aytishim mumkin operatorimizdan, bu avtomobilni nimaga bunaqa kesib olib kelinadi? Germaniya Federativ Respublikasida, demak, tadbirkorimiz tomonidan Iveco rusumli ushbu yarimta avtomobil sotib olinib, O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirilib, kelajakda, demak, ehtiyot qism sifatida, ya'ni o'sha haydovchilarimiz biladi, bu запчасть sifatida sotilishi belgilangan aslida. Ammo bu yerga kelgandan keyin, demak, bojxona xodimlari bu avtomobilni ertaga tiklasa bo'ladi degan bir vaj bilan tadbirkorga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atishgan. Bir narsaga e'tibor berish kerak. Avtomobil uch qismdan iborat bo'ladi, ya'ni kuzov, shassi, demak, va dvigatel qismi. Biza hozir asosiy bog'lanadigan narsamiz bu yerda, demak, o'sha rama qismi bo'ladi. Mana bu rama deyiladi. Insonni umurtqa pog'onasi qandoq bo'ladigan bo'lsa, avtomobilni ham asosini rama tashkil qiladi. Ya'ni rama qiyshaygandan keyin yoki bu narsaga shikast yetgandan keyin, kesilgandan keyin bu narsani ertaga, demak, nima deydi, bir qayta tiklashni iloji bo'lmaydi, sababi bu yuk tashiydi. Bemalol haydovchilarimiz ham izohlarni berishlari mumkin, ammo hozir bojxona xodimlari tomonidan bunga ertaga tiklanishi mumkin degan bir xulosa berilgan. Ya'ni ularning xulosasi o'sha Xadija Sulaymonova nomidagi, demak, ekspertiza markazining bergan xulosasidan ham ustun topilyaptida. Ya'ni ana o'sha yuzasidan, demak, sud jarayonlari bo'lyapti. Ha, demak, hurmatli kuzatuvchilar, mana tadbirkorimiz Melis aka, nechta olib kirgansiz 2025-yilda bu avtomobillardan? 2025 yilda ushbu ko'rinishda ikki turdagi olib kirganmiz. Именно shu G'ijduvon ТИФ dan именно o'sha inspektor Nurali aka o'tkazgan, post boshlig'i G'ulom G'ulomov bo'lgan o'sha paytda ham. A bu uchta turdagini o'tkazmadi. Oldin ikkita turdagisini o'tkazgan shu tovarda, xuddi shunaqa ko'rinishda. Uni rasmlari ham bor, videolari ham bor, bizlarga mavjud. Keyin shuni ramalarini ham magazinimizga Keling. olib qo'yibmiz. Hozir buni qolgan qismimi yoki mana bu oldi qismi, eskilarni ramasi? Eskilarni oldi qismi. Kabinasini sotganmiz, motorini olib boshqa mashinaga o'rnatganmiz. Ana buni ramasini olib bazamizda saqlab qo'yibmiz. Hozir bular, demak, o'sha bojxona xodimlari tomonidan eksport bo'lmagan holatda buni hozir orqa mana bu мост i olingan degan bir xulosa berilyapti. Xulosa beryapti, ha. Buni qolgani qayerda? Buni qolgani Germaniyaga qolgan, металлолом ga tashlaganmiz. Buni kecha sud majlisida Narzullo Rahmatov aytishi bo'yicha, biz O'zbekistondan xuddi shunaqa швеллер olar ekanmiz. Motoristga berib. Ha, motoristga dedi. Motoristga berib, motorist unga ular ekan, сварка qilar ekan, болт-гайка qilar ekan, keyin bunga biz задний мост qo'yar ekanmiz, mana shuni qilib yurar ekanmiz. Bu 40 tonna toshiydi bu. Buni imkoni bormi o'zi? Yo'q, mana Ertaga Narzullo Rahmatov shu qo'ygandan gapni keyin imkoni bor deydida Narzullo Rahmatov. Bizlar buni olib detalni bo'laklab magazinimiz bor, sotamiz. Qaysidir Hozir ko'rsatasizmi o'sha narsani? Hozir magazinga borib taqdim etamiz, ko'rsatamiz Ya'ni holatni. o'sha eski ramalarni ham ko'rsatasiz. Ko'rsatamiz, ha, qanaqa holat bo'ladi, nima holat bo'ladi. Motor ust qilingan mashinaga qo'yiladi, avariya bo'lganiga kabinasi qo'yiladi. Agar avariya bo'lib yonib ketgan bo'lsa, motor bilan kabina qo'yiladi. Ya'ni tomoshabinlarimiz tushunmayapti gap nimadaligi haqidada. Ha. Ya'ni tadbirkorimiz tomonidan avvaldan xuddi shunday turdagi chala ehtiyot qism deb aytamiz buni, transport vositalari O'zbekiston hududiga olib kirilgan va keyinchalik, demak, ehtiyot qism sifatida, bu запчасть sifatida sotish maqsadida. Shunday. Endi dastlabki olib kelganlarida xuddi shu narsa, demak, o'sha ehtiyot qism deb e'tirof etilgan bo'lsa, ikkinchi marta olib kelganlarida bu narsani ertaga tiklash imkoniyati mavjud deb xulosa berganda. Ya'ni aynan shu yuzasidan hozir sud bo'lyapti. Sud bo'lyapti. G'ulom G'ulomov kelib o'rganmadi, holat ko'zi bilan ko'rmadi. Bu butun mashina deb bular xulosa chiqardilar. Aslida holat mana shu. Bojxona qo'mitasi Bojxona posti boshlig'i. Boshlig'i. Posti boshlig'i. Kel, operator. O'rganib ko'rsat. chiqmadilar. Mana buni yaqinroq oling, keling. Bolgarka bilan Hurmatli kesilgan. G'ulom G'ulomov va o'sha bojxonada ishlaydigan yoki ushbu texnikani tushunadigan bironta inson bo'ladigan bo'lsa, mana bu ramani qayta tiklash imkoniyati bormi yoki yo'qmi? Buni Shu narsani e'tiboringlar. Ramani qayta tiklash imkoniyati umuman mavjud emas. Bu rama zavod holatida yig'ilgan bo'lsa, ramani amortizatsiya beradigan holati bo'ladi. Amortizator ходовой часть idan boshqa. Ходовой часть bu pritsep ildirilgan, yuk ildirilgan rama amortizatsiya beradi. Bunaqa holatga buni qanday tortadi bu 40 tonna yuk? Ertaga bu narsani Kesilgan amortizatsiya holati. bermaydi-yu, bu narsani ulaydigan bo'lsa, bu joyida yana tirsillab Sinib, velosipedga uzilib ketadi. o'xshab, demak, sinib ketaveradi. Shuning hisobidan buni Hozir demak 5 ta olib kelgansiz, ikkitasini qaytarib chiqarib yuborgansiz O'zbekistondan. Ikkitasini растаможка qilib chiqarganmiz. Bu ham растаможка bo'lgan, растаможка lar to'langan, olib chiqadigan joyimizga Nurali Mahmudov edimi, inspektor kelib iltimos qilib saqlab qoldi. Chiqarmay tur dedi. Xo'p dedik, chiqarmadik. Keyin ishni chapasiga qaytarib, mana shunaqa holatlar bo'lib ketdi. Sudgacha Yana chiqib. Bir kecha sudda bir qiziq holat yuz berdi. O'sha Nurali deyotgan inspektoringiz ushbu transport vositasini avtomobil sifatida demak растаможка qilsang bo'ladi Narzulov, deydi. Ha, avtomobil deb. Ha, avtomobil sifatida растаможка qilsang bo'ladi dedi. Buni растаможка qilgandan keyin ertaga Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati bunga raqam bermaydi-yu. Bu nima, yarimta holatda harakatlanadimi? Yoki nima maqsadda foydalansa bo'ladi ertaga bunda? Agar buni ramasidan foydalanib bo'lmaydi. Tamom, уже yaroqsiz kesildi, yaroqsiz bu. Buni ongli ravishda ko'rish mumkinki, detallarni olamiz, boshqa mashina yaratamiz. Bunday qilib kelishdan maqsad furaga joy эконом bo'lishi uchun, vaqtdan yutish uchun. Ya'ni Germaniyaga borib buni detalni bo'lsak, ko'p ishchi xodimlarni jalb qiladi, keyin ikkita fura kerak bo'ladi. Bitta furaga sig'maydi buni bo'lgandan keyin. Hozir bitta furada nechta keladi bitta pritsep? Bitta furada ana shu 3 tani yuklaganmiz. Uchta yuklanadi. Hozir Agar kesmaydigan bo'lsangiz, Kesmaydigan bo'lib, ramani olib detalni sochsak, ikkita sig'adi bitta furaga. Ikkita sig'adi. Keyin Ham vaqt hozir ham ko'p logistik ketadi, ha. xarajatlarni siz Shunaqa. iqtisod qilyapsiz. Ikkinchidan Ish kuchini ham. qimmat u yerda. Ha, keyin vaqtdan ham yutamiz. Keyin Tezroq olib kelish uchun. Поддон ni o'rnidan foydalanadi. Поддон o'rnidan foydalanamiz. Аккуратный gina korobkalarga zarar yetmasligi uchun bizga kerak bo'ladigan narsa korobka, motor, kabina часть. Уже kabinalarga zararlar yetgan, ko'tarib tushir, ko'tarib tushiraylik yuklagandan qarang. Уже kabinani o'zi ham yaroqsiz holatga kelgan, лобовой lar singan, eshiklar singan. Bu Уже narsadan bizga minus bu. Bundan уже bu tovardan mana holatni ko'ring. Buni avariya bo'lgan avtomashinaga qo'yiladigan kabina bu. Bu o'zi аварийный holatga bu уже. Уже tushiradigan payt shunday bo'ladi. Yana buni qaytib yuklab yetib tushirsak, yana qayerlardir sinadi, eziladi. Shunaqa holatga kelgan. Tushunmovchiliklar bo'lgani yuzasidan bular o'zlari ekspertiza tayinlashdi. UzTest sertifikatlash markaziga tayinlashdi. Sertifikat markazi kelib ko'rdi. Kelib ko'rgandan keyin sertifikatlash markazi buni ehtiyot qism deb berdi. Xulosa, bu dedi transport hisoblanmaydi dedi. Ya'ni Hadis Sulaymonov nomidagi demak ekspertiza U Hadis Sulaymonov- markazi mutaxassisi ham bu narsani Hadis Sulaymonov ekspertiza markazi ham avto ehtiyot qism deb berdi. Sertifikatlash ham UzKassi degan tashkilot bor, Iveco servis bilan shartnomasi bor ekan. Ular ham kelib ko'rishdi. Bu ushbu turdagi yaroqsiz rama kesildiki, yaroqsiz deyiladi. Rama qolgan qismi bo'lsa ham yaroqsiz deydi. Shunday kesildiki, xususiyatini yo'qotadi rama. Chunki bu birlamchi materialdan qilinadi, bu ikkilamchi emas dedi. Birlamchi material o'zini tarkibi dedi buziladi. Kesildi, tarkib buzildi dedi. Ular texnik Metal. xodim, sertifikatga ega bo'lgan demak ekspertlar hisoblanadi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Ammo bizning bojxonadagi demak iqtisodchimiz bu narsani tiklansa bo'ladi deb aytyaptilar. Hurmatli sudyamizga iltimosimiz bor, agar bizni ko'rib turgan bo'lsalar, mana yana bir narsa ko'rsataman. Bu ramani tiklashni imkoniyati mavjud emas. Tiklangan ramadagi avtomobilni boshqargan bironta haydovchini yoki sotib olgan bir insonni eshitmaganmiz biz ham. Aynan shu sohada 5 yil faoliyat yuritib. Nima deb aytaylik? Shuncha xulosa berib, shuncha narsa. Bilimsiz deymizda, mutaxassis emasda, laboratoriya xodimi. Ya'ni shu jarayonlarda ham bir savollarga to'liq javob Bilolman, berish bilmayman, eslolmayman deydi. Ongli ravishda ko'rib o'tiribdi-ku. Ishiga noloyiq, sovuqqonlik bilan qiladi. Buni rasmiylashtiruv etapi bo'ladi. Rasmiylashtiruv jarayonida agar buni avtotransport vositasi desa, baza so'raydi, bojxona bazasi so'raydi, sertifikat bering deydi. Sertifikatni olib bazaga ilova qilish kerak. Sertifikatni запчасть deb beryapti. Bular mashina deb rasmiylashtirdi, bazaga запчасть ni sertifikatini qo'yadi. Bu yo'q ham bor. O'zi rasmiylashtirish jarayonini rasmiylashtirib bo'lmaydi. O'zi qonunga to'g'ri kelmaydi ba'zi shunaqa narsalar. Agar bu narsaga davlat raqam olish imkoniyati bo'lsa, siz ular so'ragan 4 milliardni bemalol beraverasiz. 4 milliard 200 million to'laymiz deymiz, to'laymiz, rasmiylashtirib beringlar. Rasmiylashtirish. Rasmiylashtirib, chunki sertifikat so'radi. Sertifikat nima deb, buni запчасть deb berdi, sertifikat Yana berdi bitta уже. Gapi g'alati bo'ldi. Rasmiylashtirib. Uyingizga maket qilib qo'yib qo'yasizmi, u sizni ishingiz Ha, degani. Bu Narzullo Rahmatovni manga nisbatan qanaqadir xusumati bormi? Biza deydi, rasmiylashtirib beramiz deydi, endi rejimiga turadi deydi, buni deydi, uyingizga deydi, eksponat qilsangiz ham mayli deydi. Man 4 milliard 200 to'laykanim, buni eksponat qilaman. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytyaptilarku, keng yo'l ochgan tadbirkorlarga ishlasin, ketiryapmiz, kredit oldik, kreditdan foydalanyapmiz. Biza kredit olib 4 milliard 200 to'layotganimiz, eksponat qilayotganimiz. Endi bu xodimni bu gapiga nima deylik? Bu ko'rsatmalarni xodim sudda taqdim qildi, aytdi. Sudni raisi bor, prokuror bor, bu gaplarni eshitdi, tinglovchilar bor, himoyachilar ham bor. Bu nima degan gap endi? Shunaqa uquvsiz xodimlarni dastidan tadbirkorlar jabr ko'rishi kerakmi? 10 oy bo'ldi, avgust oyiga boshlangan. 10 oyning ichida qancha, ey, tushuntirib bo'lmaydi endi. Bojxona qo'mita rahbarlari Akmal aka Mavlonov xodimlar yuzasidan xizmat tekshiruvi tayinlaysizmi, qonuniy chora ko'rasizmi? Chora ko'ring, tadbirkorlarga bosimlar qilib, tadbirkorlarni yo'l ochmayapti, to'sqinlik qilyapti, byurokratiya qilyapti Buxoro bojxona xodimlari. Ya'ni o'sha xodimlarda, demak, javobgarlik hissi bo'lishi kerak. Bo'lishi kerak, his sudda qilsin. Bemalol gapiryapti, ertaga javobgarlik hissi yo'q. Boya bir deklarantingiz Farruh akani bir gapi e'tiborimni tortdi. Deklarant bittagina xato qilib qo'ysa, jinoiy javobgarligi tortiladi. Shunaqa. Demak, xodimga nisbatan hech qanaqa javobgarlik yo'qmi degan savollar qo'ydilarda. Ya'ni oddiygina holatda o'sha xodimlar ham qabul qilyaptida bu narsa. Demak, javobgarlik mavjud emas ularda. Bu narsa xohlagan ishini qilib yuribdi hozir. Xuddi shunday. Mana hozir bizni ko'zimiz bilan ko'rganda bu narsani. Xo'sh, keling, videoni uzmang. Shu yerga montaj qilmay joy. San deydi, buni moshina qilasan deydi. G'ulom G'ulomov bildirgi bildirgan. G'ijduvon yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan til biriktirib, soxta texpasportlar taxlab, moshina qilib sotyapsan degan. Bildirgiga yozgan aniq, bizning qo'limizda turibdi o'sha bildirgi. Nima uchun chora ko'rilmaydi? Isbotlar berilmadi, topib bera olmadi shu G'ijduvon qachon G'ijduvon yo'l harakati xavfsizligi bilan til biriktirib soxta hujjatlar taxladim. Agar men buni moshina qilmoqchi bo'lsam, uzoqqa borish shart emas, запись uzmasdan keling. Mana tayyor mashinalarimni keltirganman. Kelganiga 1 yildan oshdi. Hurmatli prezidentimiz 7 fevralga tadbirkorlarga imtiyoz beramiz qo'shimcha ravishda deganlariga olib keltirib qo'yganman. Mana butun mashina, mana. Mana butun mashina. Mana mashina. Ana bu mana mashina. Mana olib kelardim. Ya'ni buni растаможка qilib, ertaga sotish maqsadida Sotish maqsadida olib olib kelgan, minishga, ishlatishga mana olib kelganmiz. Lekin ularni ehtiyot qismi. Buni ehtiyot qismida olib kelganmiz, chunki ushbu turdagi mashinaga ehtiyot qism yo'q, Xitoydan ham kelmaydi. Kerakli qismlar topilmaydi. Talab katta. Talab katta hozir. Biza haqiqatdan olib keldik, ehtiyot haqiqatdan bir 2-3 marta sotdik, narx-navo tushdi. Bu haqiqatdan O'zbekiston Respublikasiga ta'sir qildi. Iveco markali запчасть larga ta'sir qildi, chunki olib kelganda narxlar tushdi. Запчасть ehtiyot qism olib kelmasdan oldin o'zim под заказ olib kelardim, juda qimmat narxga olib kelardim. Mana keltirdik, xalqqa yordam berib qo'limizdan kelgancha narxlarni tushirdik. Foyda bo'ladi. Agar men mashina qilmoqchi bo'lsam, mana menga tayyor mashinam bor. Nima qilaman hali yarmi kesilgan mashina? Yarim kesilgan mashina qilib, mana shu yerga turibdi. Bundan 5 ta edi, ikkitasini majbur kechagina Qirg'izistonga reeksport qildik, ikkitasini majbur, imtiyoz ochilmadi, majbur reeksport qildik. Qolganlarini ham reeksport qilamiz. O'shalarga ham bir oy bojxona xodimlari reeksport qilishga to'sqinlik qilib, Buxoro bojxona xodimlari byurokratiya. Bir oy to'sqinlik qilishdi. Chunki mana dastlab o'sha siz bilan murojaatlaringizni o'rganishni boshlaganimizda Respublika bojxona qo'mitasiga ham borgandikda. Ularni bergan javoblari sizni qoniqtirdimi yoki yo'qmi? 19 ta savol qo'ygan edik. Aziz Mamajonovning ustidan chora ko'ring degan edik. Javob xati berdi. Javob xatini ijrochisi topinglar kim? Aziz Mamajonovni o'zi katta. Aziz Mamajonov o'zi. Ha, ya'ni bo'rini ustidan shikoyat Shikoyat qilyapsiz. qilyapmiz. Yana bo'riga qaytib holatni o'rgangin. Bo'rini o'zi javob xati beryapti. Aziz Mamajonovning o'zi bizga javob xati beryapti. 19 ta savolga bitta umumiy qilib javob beryapti. Ya'ni o'sha insonni ustidan shikoyat qilsangiz, yana qaytarib o'rganish maqsadida bunaqa holatlar bo'lib turadi. Chunki Aziz Mamajonovdan shikoyat qilyapmiz, ijrochini ijrosini Aziz Mamajonov tayinlayapti. 19 ta savolimizga bitta umumiy qilib javob qaytaryapti. Bu avtotransport vositasi deyapti-da, tamom. Qolgan savollarimizga javob ham yo'q. Keyin o'sha Aziz Mamajonovda cho'ra ko'ring desak, o'zi ustida cho'ra ham ko'rmagan Aziz Mamajonov. Yo'q javob xatiga. Ha, hurmatli Aziz Mamajonov, agar buni haqiqatan transportni topayotgan bo'lsangiz, tadbirkorga amaliy yordam beringlar, davlat raqam belgisi taqishga. Istagan pulni berishga tayyor. Ya'ni o'sha davlat byudjetiga o'tkazish kerak bo'lgan o'sha растаможка pulni bergan. 4200 to'laymiz, tayyor. Kelsinlar, rasmiylashtirib bersinlar, davlat ro'yxatidan mayli olib bersin. Davlat ro'yxatidan davlat raqami olib bersinlar, haqiqatdan shu mashinani olib uyga eksponat qilaman. Mayli, olib berishmasa, Olib bersa amaliy yo'q. yordam berishsin. Yo'q, mayli, olib berishsinlar, man eksponat qilaman, rostdan. Eksponat qilib qo'yasiz. Shunday, ha, chunki Narzul Rahmatov shunaqa dedi sudga. Prokuror buni ochiqdan ochiq eshitdi. Sud raisimiz ochiqdan ochiq eshitdi bu gaplarni. Protokollarga yozdirdik shu gaplarni Narzul Rahmatovni. Shunchalik bular lavozimga berilib ketganmi, shunchalik yozdan chiqarganmi mansabi doirasini. Demak, keling, Melis aka, gapni ko'paytirmaymizda, o'sha holatni to'liq o'rganish maqsadida Melis akani o'sha ushbu turdagi transport vositalariga ehtiyot qismlarini sotish do'konlariga borib, o'sha aytgan ramalarni ko'ramiz. Qani, bundan oldin olib kelgan o'sha ehtiyot qism sifatida ro'yxatdan o'tkazilgan Iveco rusumli yarimta yuk avtomobillarining keyingi ahvoli nima kechgan? Bizni kuzatishda davom etinglar. Bojxona ikki qoidasiga tushuncha bor ekan, shunaqa. Bizga o'rganib, bir 10 marta o'rganib, maslahat so'rab, ilmiy kitoblardan izlanib ko'rdik ham, kodeksdan o'rganib o'sha ikki qoida bo'yicha, ikki qoidasini man tushunishim bo'yicha tushuntirib beraman. Mana butun mashina, mana shu butun mashina, ushbu mashinaga задний мост deydi, orqa qismi, oldin qismi передний мост, akkumulyatori bo'lmasa ikki qoidaga tushadi deydi. Chunki rama butun. Agarda orqa задний мост, oldin задний мост, kabina qismi bo'lmaydi, rama va dvigatel bo'lsa, ikki qoida tushadi. Chunki ikki qoidasini transportga nisbatan boshlanishi asosiy qismini ramani butunligi tashkil qiladi. Rama butun holatda bo'ldiki, ikki qoidani himoyalashni boshlaydi уже. Ramaga dvigatel o'rnatdi, ikki qoidani himoyaladi. Ramaga dvigatel o'rnatib, ходовой qismini qo'ydi, уже 200% ikki qoidani himoyaladi. Biza ketirgan ehtiyot qism ana bu yerdan kesilgan. Teng yarmidan bolgarka bilan shunday kesilgan. Kesilib, mana bu qismi yechib tashlab, metallolomga topshirib, bu qismidan faqat ana ballonlar olganmiz, reduktorni olib kelganmiz. Qolganini ramani yarmini tashlab kelganmiz. Уже ikki qoidani bermaydi. Rama yaroqsiz holatga keldi. Ya'ni ertaga u narsani tiklash imkoniyati Imkoniyati mavjud yo'q. emas. Ikki уже bo'lmaydi. Bu narsani bojxona qo'mitaga borgan paytimiz ham bizga shunday tushuntirib berishdi. Shunday tushuntirib bergan paytga biz ham videoni qo'yib ko'rsatdik. Ana bunaqa holat. Ko'rgandan keyin rahbariyat xodimlari aytdi, boshiga ikkiga tushmaydi dedi, lekin laboratoriya xodimlari o'zini fikriga qoldi. Ya'ni Respublika bojxona qo'mitasidagi gaplar Buxorogacha yetib kelmadi. Ha, yetib kelmadi. Shunaqa desa ham bo'ladi, to'g'rimi? Respublika qo'mitaga borganimizga rahbariyat chiqib shunaqa ikkiga tushmaydi dedi, videoni ko'rsatganimizga keyinchalik xodimlari chiqib rahbariyatga holatni aytib, ana bunaqa degandan keyin yana rahbariyat fikrini o'zgartirib xodimlarni himoya qildi. Nimaga yarmidan kesilgan уже ramasi yaroqsiz bo'ldiki, ikki bo'lmaydi, ikki qoida tushmaydi degan dedizku deganimizga boshqa vajlarni keltirdilar, xodimlarni himoya qildilar. Ana shunaqa holatga qolganmiz hozir. Mana ko'rib turgan holatni ko'ryapsizlar, keling. Mana. Ko'ryapsizlar, rama kesilgan, yarim qismi yo'q. Bu ko'rinishda ikki qoidaga tushmaydi. Chunki rama kesilgan, yaroqsiz yozib qo'yibdi. Ikkani bandiga izohlab, sharhlab qo'ygan. O'sha laboratoriya xodimi bergan. Laboratoriya Azim Mamajonov bergan. Azim Mamajonov berganga Hadicha Sulaymonovadagi xulosani qo'shmasdan o'zi fikr bergan. Rama butun bo'lsa, akkumulyator bo'lmasa, shinalari bo'lmasa 2A deyiladi deyilgan. Bu holatda 2Aga tushmaydi. 2A qoidasiga tugallangan tovarni xususiyatini berish kerak. Tovarni tugallab bo'lish kerak. Deylik, rama butun, rama butun. Men O'zbekistondan ramaga задний мост qo'yaman, shina qo'yaman. Уже tayyor mashina bo'ladi. Akkumulyator qo'yaman. Yuritaman. Ana bu 2A qoida bo'ladi. Ya'ni keling, Melis aka, jaydarchasiga tushuntiraylik. Hozir ular bergan xulosada, bojxona xodimlari bergan xulosada mana bu rama butun holatda, Ha? faqatgina orqa задний мост i yo'q Yo'q holatda, holatda demak, bo'lsa, bergan. Ikki A bo'ladi. Ikki A qoidadan bo'ladi, ha. tushadi, himoyalaydi ikki A qoidadan. Ya'ni ertaga bu narsani tiklash imkoniyati Imkoniyati mavjud. mavjud deydi. Ha, tiklash imkoniyati mavjud bo'lmaydigan bo'lsa, ikki qoidasi bo'lmaydi. Ikki A qoidaga tushmaydi bu. Tushmaydi. Mavlonov aka, sizdan iltimos qilib qo'yamiz. Buxoro bojxonaga juda ko'p uquvsiz bojxona xodimlari bor. Sun'iy to'siqlar yaratyapti tadbirkorlarga nisbatan. Mansabdan foydalanib tadbirkorlarga qiynayapti. Bilim tajribasiga ega emas bojxona xodimlari. Buxorodagi man bilgan aynan 4-5 ta bojxona xodimini sanab berib bilaman 100%. Chunki bular malakasi yo'q xodimlar sudga ham namoyon qildi qanaqaligini. Isbotlab bera olmadi. Eslolmayman, bilmayman degan savollar bilan o'zini olib qo'yishdi. Akmalxo'ja aka, Mavlonov aka, bularni ustidan chora ko'rmasangiz bo'lmaydi. Qonuniy chora ko'ring. Bilimli, yetuk kadrlarni qo'ying. Sizdan iltimosimiz shu, tadbirkor sifatida bizda ham shu vatan himoyachisi, soliq tarafdan soliq to'laymiz. 3 ta firmani rahbari bizga ham bir nechta ish xodimlarimiz bor. Bizlar ham eshitishni xohlaymiz. Akmalxo'ja aka, Mavlonov, chora ko'ring, qonuniy chora ko'ring. Bular mansab suiiste'mol qilyapti. Byurokratiya avjiga Buxoro bojxonasiga ayniqsa bojxona xodimlari borsa to'g'ri muomala qilmaydi. Noto'g'ri bo'lsa ham o'zini fikriga ma'qullaydi. Hammasi bir-birovini поддержка qiladi. Bir-birovini Menda savol bor Akmalxo'ja Mavlonovga. Demak, ushbu aynan turdagi transport vositalari nima uchun avvallari mana birinchi olib kelganlarida ehtiyot qism sifatida o'tib, ikkinchi marta olib kelganlarida mana bunaqa muammolarga duch kelyapti. Ammo uchinchi marta xuddi ayni turdagi transport vositalarini Qoraqalpog'iston Respublikasida joylashgan bojxona omboriga olib kirganlarida u ham demak ehtiyot qism sifatida o'tyapti. Nima, O'zbekistonda qonunlar hamma joyda bir xil ishlamaydimi? Demak, hurmatli kuzatuvchilar, biz tadbirkorimizni do'konlariga keldik, Navoiy viloyati Qiziltepa tumaniga. Demak, o'sha ishlatilgan avtomobillarni, ya'ni bu avtomobillarni o'sha donor qismlari, ya'ni kelajakda sotish uchun mo'ljallangan tovarlarni skladiga keldik, ketdik qani. Ana ko'rib turgan mashinangiz Iveco marka. Hujjatlari bor, davlat raqamlari bor, guvohnomalari bor, texpasportlari bor. Buni nima qilamiz? Nima bo'lgan bunga? Bu yo'lda texnik xavfsizlikka yonib ketgan. Ha, bu yongan avtomobilning ramasi. Ramasi yonib ketdi. Faqatgina o'sha butun qolgani o'sha motori bloki bilan rama qismi butun qolgan. Bunga bitta motor qo'yib, kabina qo'yib, tayyor so'zalata keltiramiz. Bundan foydalanamiz, iloji yo'q. Keyin mana buni avariya bo'lgan. Mashinamiz avariya bo'lgan. Nima qilamiz bunga? Bunga ham bitta motor qo'yamiz, bitta kabina qo'yamiz, tayyor mashina. Buni ham texpasport hujjatlari bor, davlat ro'yxatidan o'tgan. Mana olib kelgan mashinalarimiz remont qilamiz qaytadan. Bu o'zimning firmamga aloqador mashinalar. Ushbu mashinamiz ham yo'l texnik hodisasiga uchragan, avariyaga uchragan, avariya sodir etgan. Motor qismi ham remont talab bo'lib qolgan, dvigatel qismi. Dvigatel almashtirib, xarajatlarini qilib, qo'yib, tayyorlab ishga chiqaramiz. Dvigatelni olib kelingan, Germaniyadan olib kelingan dvigatel o'rnatamiz. Dvigatel ham remont holatiga kelgan. Olib kirgan ikkita zapchasimizni ramasi, mana yaqinroq keltiring, ana vin kodlari bilan tushsin. Mana vin kodlari bilan turibdi. Mana ikkinchisi vin kodi bilan. Bu nima qilasiz? Bu metalon tamom. Bu podon sifatida kelgan, xuddi tamosh skladdagi ko'rinishda edi. Mashinani yechdik, mana kabinasini yechdik, kerakli qismlarini oldik. Rama ana shu holatga keldi. Buni kesib, ulab biza mashina qilmadik. Mashina qilib bo'lmaydi. Mana kesilgan qismi. Oling, olib keling, videoni yaxshiroq ko'rinsin. Mana bu yeri kesilgan qismi. Buni mashina qilib bo'lmaydi ana. Oldin kiritgan ikki turdagi zapchasimizni rama qismi. Demak, Melisaga darvozani ustiga to'sin qilishga yaxshi ekan. Unga ham yetmaydi, razmer bermaydi. Ha, unga ham razmer bermaydi. Bu mana bu mashinani taq qismida edi. Mana. Yechdik. Demak, bu donor kuzovni demak boyagi mashinalarga qo'yasizlar-da, to'g'ri? Shuna ana u avariya bo'lgan yongan mashinalarga qo'yamiz bu kuzovni. Buni biza Yarmini ketirib, сварка qilib, tayyor mashina qilmadik. Ya'ni o'sha tomoshabinlarimizda noto'g'ri fikr shakllanmasin aka, moshina yasab unga davlat raqami olmaydilar. Davlat raqam belgisi mavjud bo'lgan, yonib ketgan yoki yo'l transport hodisasiga uchragan avtotransport vositalarini mana shu donorlar yordamida tuzatib, soz holatga keltiramiz. Soz holatga keltiramiz, xuddi shunday. Ushbu mashinalar uchun ishlamasa ham man kredit to'ladim. Man bir necha yil davomida yotgan mashinalar, man lekin kreditlarni to'ladim, davlatdan qarzim yo'q. Kreditga olingan, prezidentimizni imtiyoz berganlar, kreditga ham olganmizda, foydalandik, davlatga soliqlarni, kreditlarni o'z vaqtida to'lab qilib kelyapmiz. Endi tayyorlaymiz degan paytda bojxona xodimlari G'ulom G'ulomov soxta texpasportlar olib, yo'l harakati xavfsizligi bilan boshqarmasidan til biriktirib, jinoiy reja tuzgan deb vajlarni keltirib, G'ulom G'ulomovni bildirgisi asosida 10 oydan buyon jabrini ko'ryapmiz. O'sha mas'ullarimiz Yo'l harakati tegishli boshqarmasi. tartibda, demak, e'tibor beradi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Антикоррупция.